Ha, tinchlikmi Shahnoz, ertalabdan tez keling deb chaqirding. O'zim keling demagunimcha kelmaysiz. Ha, nima, biron gap bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Uylanayotgan ekansiz. Ha, endi uydagilar majbur qilishyapti. Menchi? Orzularimizchi? Oyim qiz top qo'ygan ekanlar. Sevganim bor deyolmadingizmi? Aytdim, sana sevishim aytdim, jondan kuyishimni aytdim, lekin nima dey? Uydagilar ko'nishmayapti axir. Shohruh aka, axir uydagilarga tushuntiraman derdingiz-ku. Voy u. Internetdan topgan qiz kerak emas deb turib olishgan. Rozi bo'lib ketdingizmi? Kechir endi mani, Shahnoz. Kechir. Shohruh aka, bilaman. Siz meni kasalligim uchun uylanishni xohlamadingiz. Kasal mantiq qizni uyizga olib borgingiz kelmadi. Lekin men sizni sevgingiz bilan sog'aya boshlagandim. Hayotni go'zalligini anglagandim. Yana hayotga qayta boshlagandim. Balki haqiqiy muhabbat shu bo'lsa kerak. Ishonmang bu qadar mening umrimga. Shu kuni mazmunli etolsangiz bas. Ertangi kunlarga atalgan mehris. Balki bu kundan so'ng menga kerakmas. Shahnoz, ota-onamga qarshi chiqa olmayman. Mani to'g'ri tushunishga harakat qilgan, xo'p? Ko'z yoshingni yig'ishtirgin. Mayli. Tushundim. Baxtli bo'ling. Siz dunyodagi eng baxtli inson bo'lasiz. Chunki meni ham baxtimni olib ketdingiz. Men uchun ham baxtli bo'ling. Kechir meni Shahnoz. Endi vaqtim olmayman, men ketdim. Yigit ketdi. Qiz uning orqasidan qarab qoldi. Uning ko'zlaridan tinmay yosh oqardi. Lablari sekin shivirladi. Endi qanday yashayman? Endi qanday yashayman? Sizsiz qanday yashayman? Sizsiz qanday yashayman? Uning qalbidan faqat shu so'zlargina otilib chiqardi. Ishonmang bu qadar tirikligimga. Zulmatga ziyodek yorishib ketsam, ertaga qayerdan toparsiz meni? Xokisor tuproqqa qorishib ketsam. Vaqt o'tdi, to'y bo'ldi. Yigit ko'nikib ketaman degandi. Yo'q, u uylangan qiziga ko'nika olmadi. Shahnozni sog'inardi, dardini ichki yutardi. Tunu kun xayol unda edi, hatto tushlarida uni mayus kulib turgan siymosi qayta-qayta ko'rinardi. Chidolmadi. Qalbida muhrlangan raqamga telefon qildi. O'chirilgan. U karaxt edi. Shahnozni dugonasini raqami yodiga tushdi. Tezda telefon qildi, gudoq ketdi. Qiz. Alo. Alo, eshitaman. Kim bu? Salom, qalaysan Igor? Yaxshimisan? Bu men Shohruxman. Shahnozning raqami o'chiq ekan. Iltimos, agar iloji bo'lsa yangi nomerni berib yubor. Salom, qalaysiz? Uzr, bera olmayman. Chunki endi uni yangi raqami ham yo'q. Tinchlikmi?